Shvetsiyaning Karolinska universiteti olimlari insonning qon guruhi va onkologik kasallik paydo bo'lishi xavfi o'rtasidagi bog'liqlikni topishdi, deb yozmoqda Trud. Ma'lum bo'lishicha, onkologik kasalliklarga uchrash xavfi eng kam toifa bu qoni ikkinchi guruhga mansub insonlardir. Olimlar 25 yillik tarixga ega bir necha mingta tibbiyot kartalarini o'rganib chiqib shu xulosaga kelishdi. Qolaversa, ushbu toifaga kiruvchilar boshqalarga nisbatan sog'lom turmush tarziga ko'proq amal qilishlari, zararli odatlarga mukkasdan ketmasligi ayon bo'lgan. Saraton qarshisida eng ojiz toifa sifatida qoni birinchi guruhga mansub insonlar ko'rsatib o'tildi. Chunki bu guruhga mansub insonlar noto'g'ri turmush tarzi borasida boshqalarni ortda qoldirib, o'z salomatliklarini ko'proq xavf ostiga qo'yishadi. Olimlarning fikricha, organizmning toksinlar, virus va bakteriyalardan himoyalanish xususiyati qon guruhi bilan bog'liq. Ayni shu omil turli kasalliklarga moyillikni ham belgilab beradi. Garvard universiteti olimlarining aniqlashicha, qon guruhlarining eng xavflisi 4-chi salbiy AB guruhi degan xulosaga kelishdi. Mutaxassislar qon guruhining inson sog'ligiga ta'sir qilishi va 4-chi salbiy qon guruhiga ega bo'lgan odamlar boshqalarga qaraganda ko'proq onkologiya muammolariga duchor bo'lishini ta'kidlashdi. Yer yuzida ushbu qon guruhiga ega bo'lgan insonlar qariyb 8% ni tashkil qiladi. Tadqiqotchilar shuni aniqladilarki, bunday odamlar kamdan-kam hollarda farzand ko'radilar va agar farzandli bo'lgan taqdirda ham bolalari bir jinsli bo'ladi. Bundan tashqari, 4-chi salbiy qon guruhining egalari ko'proq qon tomirlari kasalliklari va miya faoliyati o'zgarishiga duch kelishadi. Ammo ko'p ham xavotirlanmang. Kasal bo'lish bo'lmasligingizda baribir turmush tarzingiz ko'proq rol o'ynaydi, deyishmoqda mutaxassislar.